Assalomu alaykum. Mana bu ikki avtomobili sotiladi. 204lik motor, ya'ni turbo emas, 2018-yil ishlab chiqarilgan, 75 ming kilometr yurgan probegi. Mashina udar yemagan, lekin 3-4 ta joyida petnolari bor. 4 ta yangi balon taqilgan. Savdosi mashina ustida bo'ladi. Ya'ni hozir aytilishi 21 ming dollar aytilib turibdi. Yani keliştirib beriladi, fakat naqd sotiladi, variant abmen yok. Qashqadaryoda murojaat uchun telefon raqami 91lik kod bilan 957 79 99.